assalomu alaykum aziz obunachilar ro'zalar bilan charchamay olyapsizlarmi kelgan joyidan yana bir programma ya'ni yana bir funksiya telefonimizda bizga bildirmasdan batareykamizni yeyishda protsessorimizni qotib ishlashi qizdirishiga нагрузка siga olib keladigan bir nastroyka bizga bildirmasdan ishlaydigan nastroykani topdim shuni sizlar bilan ulashaman xudo xohlasa ko'rib foydasi bo'lsa layk bosib obuna bo'lib qo'yasizlar nastroyka bo'limiga kiramiz nastroyka bo'limiga kirib поиск mana bu joyga lupaga avto zapusk deb yozamiz aa chiqdi avto автозапуск mana ustiga -man. bosamiz endi mana bu funksiyalarni qaranglar hammasi o'chib turibdi menda whatsapp yoniq turibdi ekan demak bu o'zidan o'zi ishlayapti degani avto автозапуск degani avtomatik o'zi ishlaydi degani de, buni o'chiramiz hammasi o'chib turganini ishonch hosil qilishimiz kerak endi mana bu tepadagi uchta nuqtaga bosamiz показать системные приложения mn ko'ryapsizlarmi hammasi o'chik turibdi a mana bu yerda kamera yonib turibdi u degani siz bilan bizga bildirmasdan google yoki facebook shunga o'xshagan katta katta -kat -kat programmalar hmm, platformalar bizni kameramizdan yoki selfi yoki orqa kameramizdan foydalanishi mumkin shu orqali mana автозапуск degani автоматиhesкий yonadi avtomaticheskiy ishlaydi degani buni shunday o'chirib qo'yamiz xudo xohlasa shu bilan ancha protsessorimiz qizimaydigan bo'ladi ancha batareykamiz ekonom bo'ladi telefonimizga yengillik qilgan bo'lamiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar foydalaninglar layk like bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin salomat bo'linglar